Ana shu bitta ayol so'ravergan ekanda eridan, talog'imni berasan, talog'imni berasan deyaverar ekanda. Keyin eri, "Ey, senga nima yomonlik qildim, yaxshi yashayapmiz, farzandlarimiz bor, qo'y, qo'y" desa, unamasmish. Oxiri keyin bitta xonaga olib kirib olib erini, "Yo shu joydan talog'imni berasan, yo shu joydan chiqmaysan" debdida. Oxiri keyin, "Ha, senga taloq kerak bo'lsa, mana senga taloq, ol, ajrashdik, mana bugundan boshlab bir birimizga begonamiz, talog'ingni ol" deb bersa, haligi ayol yig'larmishda, "Nimaga talog'imni berasan?" deb. Bu voqelikni shayx shogirdlariga aytib bersa, shayx so'rarmish, "Nimaga endi bu ayol, hozir taloq so'rab turgan ayol talog'ini olgandan keyin yig'lab qoldi, erkakmisan, nimaga talog'imni berasan?" debdida. Desa, yana o'rtasidan bitta o'sha talabalardan bir odam aytar ekan, "Shayx, bilasizmi, nimaga u ayol yig'lab qoldi?" "Nimaga?" desa, "Taloq olguncha o'rtada shayton bor edi, talog'ini tezlatgan, tezlatgan. Hadislarda keladiyu, payg'ambar alayhissalom aytgan edi, shayton o'zini arshini suvni ustiga tikkan, o'zini malaklarni har kuni hisob qiladi, nima ish qilding? Biri aytadi, odam qatl qildirdim. Ha, sen shaytonni ishini qilmabsan. Biri unday deydi, biri bunday deydi. Oxiri bittasi aytadiki, er xotin o'rtasiga fitna solaverdim, fitna solaverdim, hatto er xotiniga taloq berdi desa, mana sen shaytonni ishini qilibsan deb boshiga o'zini tojini kiydirib, kursiga o'tkazib qo'yadiyu, hadislarda keladi shu ma'noda. Demak, o'sha har bitta talog'ini so'rayotgan ayol, ajrashishlikka, ikkita oilani ajratishlikka urinayotgan chekkadan qarab turgan odamlar hammasi shu shaytonni malaklari, odam, inson sifat shayton yo shayton sifat insonlar bo'ladida. Keyin mana talog'ini olgandan keyin endi shayton ketdi, o'sha boshiga toj kiygani. Endi ayol o'zi qoldi. O'zi qolgandan keyin o'ziga kelib, endi nimaga endi talog'imni berasan deyapti. Ko'rdingizmi? Shuning uchun kimdir tezlayotgan bo'lsa taloqqa, demak, u Rahmonni ishini emas, shaytonni ishini qilayotgan bo'ladi. Rahmon oila bo'lsin, isloh bo'lsin deydi. Masalan, taloq bergandan keyin ham Taloq surasining birinchi oyatida keladi-yu, taloq berganingdan keyin ham haydavorma deydi. Uyingda olib o'tir deydi. Nimaga? O'sha idda ichida ko'z ko'zga tushsa, yana muhabbat uyg'onib, yana yashamoqchi bo'lsa er xotin o'rtasi, yana bir-biri bilan yashab ketsin. La tadri la'allalloha yuhdisu ba'da zalika amro deydi-da. Siz bilmaysiz, ey Muhammad alayhissalom, bu amrdan keyin orqasida nima yaxshilik borligini. Ya'ni bu amr degani shu Alloh taolo buyuradi. Er xotin ajrashdimi? Ayol erni uyida o'tirishlikka buyuradi, idda chiqquncha. Ha, bizda nima qiladi? Ayol aytadi, ha deydi, yelkamni chuquri ko'rsin bu uyda deydi. Er aytadi, yo'qol, ko'zimga ko'rinma deydi. Shu bilan keyin ajrim bo'lib ketadi. To'g'rimi?